Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan viloyat hududida yo'l transport hodisalarini oldini olish, fuqarolar xavfsizligini ta'minlash hamda qo'pol turdagi qoidabuzarliklarni aniqlash borasida tadbirlar tashkil etildi. Fuqarolar xavfsizligini ta'minlash, yo'l transport hodisalarini oldini olish, vazn parametri, yuk tashish qoidabuzarliklari transport vositalari bo'yicha ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtiryapmiz. Kun davomida asosiy e'tibor yuk tashish qoidalarini buzgan haydovchilarni aniqlashga qaratildi. Yukda siljib tushib ketishini oldini oladigan bortlaringiz bor, to'g'rimi? Orqa, oldi, yon bortlari bo'lishi kerak albatta buni. Remen bor edi, yaqin deb anaqa. Endi bu og'ir narsada ancha-muncha remenga ham baribir anaqa bermaydi. Bosh bermaydi aka bu remenlari. Shuning uchun birinchi navbatda shu xavfsizlik chorasini ko'rish sizning vazifangiz bo'ladi. U tashkilotni rahbari, anaqani rahbari olayotgan mijozingiz, klientingiz aytaveradi, iloji boricha 8 ta yuklang, 10 ta yuklang deb. Ertaga bironta holat bo'ladigan bo'lsa, ko'ngilsiz holat bo'ladigan bo'lsa, javob beradigan, javobgar bo'ladigan siz bo'lasiz aka. Shuning uchun bundan o'zingizga to'g'ri xulosa chiqarib oling. Tushundingizmi?